Ismim Mirzahamdam. Toshkent viloyati Ohangaron shahrida tug'ilganman. Tajribamni gapiradigan bo'lsak, Upsoftga qo'shilganimga may oyida qo'shilganman. Shunda 9 oy bo'lib qoldi. 9 oydan beri sotuv menejeri, ham sotuvchi, ham texnik ishlari, shular meni vazifamda. Shular bajarib boraman. Rasmiy, ya'ni professional sotuvdagi faoliyatim Najot ta'limda boshlangan. Robitga ishga kirganman. Robitga rasmiy ishchi bo'lib kirib, Najot ta'lim, Lola kurslarida qatnashib, birga rahbarlar bilan, team leadlar bilan sotuv o'qib, strategiyalar qilganmiz. Men uchun CRM tizimi bu mijozlarni boshqarish. Misol uchun, agar sizda CRM tizimi bo'lmaydigan bo'lsa, sizga mijozlar telefon qilganda, masalan, bir kunda ba'zi ko'p sotuv bo'limlarida 15, 20 ta, 30 ta, 50 tagacha odam telefon qiladi. O'sha paytda siz qaysi mijoz bilan qanaqa gaplashgansiz, nimalar gaplashgansiz, esingizda qolmaydi. CRM tizimi bo'lsa, siz uchun xotira vazifasini ham bajaradi. O'sha holatda siz klientga telefon qilgandan keyin qayta aloqaga chiqmasangiz bo'ldi, u klient yo'q. CRM bo'lsa, o'sha mijoz bilan biznesmenni o'rtada kontakt hisoblanadi. Ya'ni mijozni ushlab turish. Qachonki siz mijozga o'z vaqtida telefon qilsangiz, o'z vaqtida bog'lansangiz bo'ldi, sotuvni amalga oshirdingiz degan. Aynan nima uchun deganda har xilcha masala misollar keltirsa bo'ladi. Misol uchun sotuvingizni ko'tarmoqchi bo'lsangiz, oshirmoqchi bo'lsangiz sonni yoki ancha balandroqga, bozorda ancha baland, teparoq to'plarda turmoqchi bo'lsangiz, CRM tizimi siz uchun kerak bo'ladi. Aynan biznesingizni rivojlantirib, oddiy yo'q narsadan yoki minimalniy narsadan to'pga chiqarishingiz uchun. U tizim orqali aynan biznesda siz o'zingizni xodimlaringizni, kelayotgan mijozlaringizni, klientlaringizni hamma narsasini uchetini, analitikasini olib bemalol olib ketsangiz bo'ladi. Agar CRM именно qo'yish jarayonida, как внедрение части qarasak, menimcha bu обучение xodimlarni shu va kompaniyani rahbarini CRM ga fokus qaratib, to'liq o'rganib olishi. Menimcha eng qiyin jarayon. Agar shu обучениesiz qanaqa instrument joriy qilsangiz ham baribir anaqasi yo'q-da. Rezultat ko'rmaydi agar ular o'rganmasa. CRM joriy qilishdagi eng qiyin jarayon, eng qiyin emas, основной, ключевой etap bu обучение. Suhbatga borganda o'zi birinchi navbatda CRMga kerakligini tushuntirib beramiz. Qaysi ishini tartiblab, avtomatlashtirib berishini tushuntirib beramiz, ko'rsatib beramiz. Undan aniq tiza olib, shu bo'yicha sekin ish boshlaymiz. Ya'ni o'rnatish boshlaymiz. Nechta xodim bo'ladi, nechta foydalanuvchi bo'ladi, qanaqa integratsiyalar kerak bo'ladi, nima vazifani asosan bajarib berishga, shunga qarab sozlab beramiz CRM. Tizini tushunib olamiz, xuddi shunaqa. CRM bir xil shablonli narsa emas, hammaga har xil nastroyka qilinadi. Bu klient bilan klientdan biza qandaydir ma'lumot so'raymiz. Klient bizga qandaydir ma'lumot beradi. O'sha holatda klient bizni tushunmasligi. Ya'ni qachonki klient bizni tushunsa, mijoz bizni tushunsa, biza texnik o'sha savol berganimizda mijoz bizga to'g'ri javob beradi. O'sha holatlarda ko'proq qiyin. Biz uchun texnik qiyin narsa yo'q aslida. Lekin bizga o'sha texnik ish qilayotgan davrda eng qiyini bu mijoz bizni tushunmasligi. Ma'lumot almashishda qiyin bo'lish. Mijozlar bilan ishlash oson. Bu birinchi o'chirda aynan nima xohlayotganini bilgan mijozlar. Chunki ular nima xohlayotganligini oldingizga bilib turib kelishadi. Agar bilishmasa, ularga yordam berish shu narsani. Ikkinchisi bu aynan oldini tizim o'rnatishgan, lekin muammoligi yuz kelgan. Aynan xatolar bilan yoki boshqalarda ustanovka qildirgan bo'lsa, qanaqa izyalarni topishgan, hamma xatolarni tushunib kelgan va bizga o'sha mutaxassislarning oldiga kelgan paytda mana shu xatolar bilan biz ularga hamma narsani to'g'irlab, yechim qilib berganimizni. Ular bilan oson ish. Maqsad sifatida butun o'sha O'zbekiston bozoridagi tadbirkorlarni rivojlanishiga yordam berish, IT yechimlar ko'rsatib, Upsoftda asosiy missiyasi deb biladigan bo'lsak, o'zimizni raqamlar bo'yicha maqsadimiz bo'lsa, bu O'zbekiston bozorida nomer 1 CRM integrator bo'lish. Keyinchalik emas, umuman o'zimni shaxsiy maqsadlarim bo'ladigan bo'lsa, bu startap qilib, aynan shu Upsoft nimasida Powered by Upsoft deydi, inglizcha olib qaraganda, xuddi shunaqa shaklda startaplar qilib, ularni rivojlantirish. Yeah.